اوکم کچه فرزندلی بولده بو قوانچلی خبرنی زوقنی تویش برابرده او آنه و بالانه تور خاندن آلب چکش سیناریسنی توزه کتده اونین رویخاتنه قولدن آلدم تورت ده یاکی آلتده چتیل افتمابیلی کرنه سرنه خاندانه بیزتش یعنی قوغرچاق آدملر خاله تغرق خانده گی شفاکارلر و همشیرلر گی سوغا سلام خم بار اگر برو خط موقعی دیگم بولسم خاله ازاق دوام میداد روی خط بلن تنشاریکم من بلرنین بره کمگه کرک بلرنین برار تاسه ینگی تقان ایالگه یا که اونین گودگی چون کنچلک اهمیتلی و فایدالی دیگن سوالر گی جواب قدره باشلدم ko'pchilik o'sha boshida dabdaba qiladida keyinchalik esa bu o'sha xonadonni bolalarni oziq ovqatini to'la to'kis yoki bo'lmasa kiyim kechaklari yoki bo'lmasa emizliklik onaning yetarli bir ovqatlanishiga bir jiddiy e'tibor qaratilmayotganligini ham kuzatish mumkin chaqaloqning uyga kelish tadbirini ajoyib va esda qolarli qilib o'tkazishga harakat qilamizu onaning tinchligi go'dakning halovati haqida o'ylash yodimizdan ko'tariladi masalaga tibbiy jihatdan yondashadigan bo'lsak Машина антисанитария ҳолатда бўлиши мумкин. Мультигеройларда устида киимлар ҳам санитария ҳолатига жавоб бермайди. Булар ҳаммаси болага шовқин-сурон, химиявий элемент, чанг-тузон таъсир қилиши мумкин. Уйга келганда эса уйда қовурдоқ бўлиб, уйда оила аъзоларидан ташқари 20-30 тагача хотин-халаж бўлиши мумкин. Ўша хотин-халажлар билан бирга ўзлари билан ёш болаларда оволишади. Ёш болаларда уйри, ё бўлмаса бурун оққан болалар бўлади. Бу ҳам болага 1 ойликда ичида шамоллаш келтириши mumkin. To'r xonadan chiqqan ayolning xonasini har xil sharlar bilan, yumshoq o'yinchoqlar bilan bezaydi. Bu ham kimyoviy element, o'zlariga yarasha kimyoviy hidlari bo'ladi. Bu ham bolani tajang, uyqusizlikka olib keladi. Tadbir shu bilan tugab qolmaydi. Mehmonlar uchun dasturxon. Dasturxon masalasi kelinni onasining bo'ynida. Kechagina qizini mebel va gilamlar bilan uzatib, hali qarzini uzib ulgurmagan ona endi beshik to'yiga harakat qilish kerak. Chaqaloqqa 4 mavsumga mo'ljallangan kiyim-kechak, otasiga bir sidra, onasiga ikki sidra, ustiga ustak qatorasiga to'g'ri. Hayron qolamanda, oldin qadimda bu darajada bo'lmagan. Orzu-havasni ham chek-chegarasi bor. Orzu-havas o'zi nima? To'y dabdabasimi yoki tug'ruxonadan olib chiqish jarayonlarimi hammaga ko'z-ko'z qilishmi yoki o'sha farzandlarimizni ilmli, ma'rifatli bo'lishmi? Mani nazrimda orzu havasi bu o'sha farzandingiz dunyoga keldimi, uni qanday inson bo'lishi. O'ylab qarasak, bu odatlarning hech biri hech qayerda yozilmagan. Buni o'zimiz, siz, men biz o'ylab topganmiz. Ya'ni fantaziyamiz mevasi. Lekin bu mevaning na sizga, na menga, na farzandlarimizga foydasi bor. Yana kim biladi deysiz?